Davlatning oltin aksiyasi huquqi bekor qilindi. Joriy yilning 29-mart kuni O'zbekiston Prezidenti korporativ boshqaruv tizimi takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Qonun bilan Fuqarolik kodeksiga kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra Unitar korxonada kuzatuv kengashi tashkil etilishi va kengash korxonaning boshqaruv organi bo'lishi mumkinligi belgilandi. Davlatning ayrim aksiyadorlik jamiyatlarini boshqarishda ishtirok etish huquqini beruvchi oltin aksiyaga oid normalar qonunchilikdan chiqarib tashlandi. Aksiyadorlik jamiyati kuzatuv kengashi a'zolarining vakolati 1 yildan 3 yilga uzaytirildi. Yuridik shaxslarning ustav fondida kamida 5% ulushga ega bo'lgan ishtirokchilari va aksiyadorlar auditoriyalik tekshiruvning buyurtmalari bo'lishi mumkinligi belgilandi. Ilgari 10% edi.